Fojia. Bortida 236 ta yo'lovchisi bo'lgan. Moskvadan Toshkentga uchgan samolyot bortida yo'lovchi vafot etdi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Chetda yurgan musofirlarni faqat bitta narsa qiynaydi, ota-ona sog'inchi. Shu sog'inch taftini bosish maqsadida biz sizga tabrik xizmatimizni tavsiya qilamiz. Xizmatimizda islomiy sovg'alar, buket, gullar, tortlar, yumshoq o'yinchoqlar va boshqa sovg'alarimiz bor. Pastda ko'rsatilgan raqamga telefon qiling. Inshaalloh, jivoy musiqa va syomkalar ostida ota-onangizni chiroyli xursand qilib qaytamiz. Diqqat qiling. Kecha 6-oktyabr kuni Moskva Toshkent reysi bo'yicha uchayotgan samolyot Urganch aeroportiga favqulodda qo'nishni amalga oshirdi. Ma'lumotlarga qaraganda, bortida 236 ta yo'lovchisi bo'lgan ekipaj yo'lovchilardan birining sog'lig'i yomonlashgani sababli zaxira aeroportiga uchishga majbur bo'lgan. Samolyot Toshkent vaqti bilan 16:59 da Urganch aeroportiga muvaffaqiyatli qo'ngan. Biroq bortdagi sog'lig'i yomonlashgan 45 yoshli erkakning hayotini saqlab qolishning imkoni afsuski bo'lmagan.